Tan toraytiruvchi mahsulotlarni ishlatdingiz, lazer qildirdingiz, operatsiya ham qildirdingiz, lekin hammasi natija nol. Man Madina Junaydullayevna, intim gimnastika, integrativ ginekologiya, ayollarni sog'lomlashtirish, tug'ruqdan keyingi tiklanish, er-xotin munosabatlarini mustahkamlash bo'yicha coach trener hisoblanaman. Shu kunga qadar 5000 dan ziyod ayollarimizni tabiiy yo'l bilan sog'lom va sevimli bo'lishlariga yordam berib kelyapman. Man siz uchun 3 kunlik mutlaqo bepul vebinar tashkil qildim. Shu 3 kun davomida qin toraytiruvchi mahsulotlarga qaraganda ancha samaraliroq mashqlar to'plamiga ega bo'lasiz va yana peshob ushlab tura olmaslikni butun umrga yo'q qiladigan mashqlar to'plamini beraman va yana judayam foydali ma'lumotlar bazasiga ega bo'lasiz. Faqat 3 kun jonli efirda qatnashishingiz kerak. 3 kunlik vebinarimiz mutlaqo bepul, lekin vaqtimiz chegaralangan. Vebinarda ishtirok etish uchun, mashqlar to'plamini qo'lga kiritish uchun hoziroq ro'yxatdan o'ting.